assalomu alaykum barchaga python development kursimizga xush kelibsiz mening ismim sirojiddin yakubov men python dasturchisiman hozirgi kunda top skill va skillbox kompaniyalarida o'z faoliyatimni olib boryapman 2 yildan ortiq muddatdan beri aynan python dasturchisi bo'lib shug'ullanib kelmoqdaman bugungi darsimizda aynan dasturlash tili o'zi nima va nega aynan Python dasturlash tilini tanladik va kursimizdan o'zimiz uchun ko'proq kerakli narsalarni olish uchun qanday tartibda ushbu kursni o'tishimiz kerak va ushbu kurs bizga nimalar bera oladi keling birin ketinlik bilan ushbu savollarimizga javob olamiz dasturlash haqida ma'lumot ko'pchilikda turli xil ikkilanishlar bo'lgani tabiiy aynan qaysi dasturlash tilini tanlasam yaxshi qaysi dasturlash tili bilan qanday sohalarda ish olib borishim mumkin va eng oxir oqibat siz payton dasturlash tilini tanlagan bo'lgan bo'lsangiz hech ham ikkilanishga hojat yo'q siz to'g'ri yo'ldasiz aynan to'g'ri tanlovni amalga oshirdingiz hozir bunga ishonchingiz komil bo'ladi mana dasturlash tillarida aynan qanday sohalarda ish olib borish mumkin veb dasturlash sohasida mobil dasturchilik sohasida mana bunday kompyuterlarga dasturlar yaratishingiz mumkin yoki bo'lmasa turli xildagi o'yinlar yaratishingiz mumkin ma'lumotlar omborini boshqarishingiz mumkin yoki dhar turli xildagi dasturlarni avtomatizatsiyalashtirishingiz mumkin statistikalar bilan shug'ullanishingiz mumkin kiber xavfsizlik bilan shug'ullanishingiz mumkin ko'p eshitganmiz data science va sun'iy intellekt va gumanitar va tabiiy fanlarda ham dasturlash orqali turli xildagi ishlarni amalga oshirishingiz mumkin va biz Python dasturlash tilini tanlash orqali hozir bilib olamiz aynan qaysi sohalarda ish faoliyatimizni olib borishimiz mumkin keling undan oldin o'zi qanday dasturlash tillari bor va ular ular nimalar qila oladi biz ko'p eshitganmiz java c Python, Ruby, swift JavaScript, go sql c kabi dasturlash tillarini to'g'risini aytadigan bo'lsak har bir dasturlash tilining o'ziga yarasha qadr qimmati mavjud har qanday sohalarda masalan python dasturlash tilini bekend tomonida kuchli dasturlash deb hisoblaydigan bo'lsak javascript dasturlash tili frontend qismida kuchli dasturlash tili hisoblanadi yoki bo'lmasa spla plas va csharp dasturlash tillari esa past urовеndagi dasturlash tillari bo'lganligi uchun ular umuman qurilmalarning va kompyuterning mikroprotsessorlariga kuchli ta'sir o'tkaza oladi va endi biz pythonga chuqurroq kira boshlaymiz va Python dasturlash tili aynan qaysi sohalarda qo'llaniladi keling shu savolimizga birgalikda javob topamiz aynan Python dasturlash tilini o'rganish orqali siz veb sahifalar yaratishingiz mumkin mashina learning va sun'iy intellektlar ustida ishlashingiz mumkin desktop ya'ni kompyuteringizga turli xildagi dasturlar yaratishingiz mumkin va veb skraping degani turli xildagi saytlarni kuzatish va ushbu saytlar ichidan kerakli ma'lumotlarni oladigan dasturlar yaratishingiz mumkin data science va vizualizatsiya bilan shug'ullanishingiz mumkin va software development turli xildagi qurilmalarga dasturlar yozish bilan ham shug'ullanishingiz mumkin aynan biz boshlanish qismida Python asoslari bilan tanishib chiqamiz aynan Python asoslari bilan tanishgan vaqtimizda biz asosiy veb sahifalar yaratish qismiga urg'u beramiz albatta sizning o'rganadigan bilimlaringiz boshqa sohalarda ham bemalol ish olib borishingizga yordam beradi lekin ushbu kursimiz aynan web development yo'nalishiga ixtisoslashtirilgan desak ham bo'ladi aynan ushbu kursimizda biz asosan qanday qilib veb sahifalar yaratish qanday qilib ma'lumotlarga ma'lumotlarni saqlash va ularni chiqarib berish va qanday qilib o'zimizning veb sahifamizni serverga yuklash va barcha kira olishi uchun ruxsatlar yaratish aynan mana shunday ishlar bilan shug'ullanamiz va men aytishim mumkin ushbu sohalar ichida eng oddiyrog'i qolganlarga nisbatan eng oddiyrog'i veb sahifa yaratish yo'nalishi hisoblanadi agarda siz masalan data science yoki mashina learning yoki sun'iy intellekt yoki software development bilan shug'ullanishni xohlasangiz ushbu kursimizni o'tab bo'lgandan so'ng o'zingizga kerakli bilimlarni egallagandan so'ng albatta boshqa yo'nalishlarga o'tib ketishingiz mumkin va albatta buning uchun sizda tajriba bo'lishi kerak to'g'ridan to'g'ri töğru siz bu kabi qiyin yo'nalishlarga o'ta olmaysiz va endi e'tibor qilamiz pytendan foydalanadigan kompaniyalar va startaplarga e'tibor qiladigan bo'lsak bu yerda dunyoning eng mashhur kompaniyalari joyilgan yandex google youtube instagram intel facebook yeho hp kabi katta katta kompaniyalarni ko'rib turibmiz demak biz ushbu sohani egallagandan so'ng albatta mana shunday katta kompaniyalarga ishga kirish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin ushbu kurs kimlar uchun ushbu kursimiz ayni dasturlashga endi kirishni boshlamoqchi bo'lganlar va dasturlash tilini qaysi dasturlash tilini tanlasam ekan qaysi yo'nalishdan ketsam yaxshi balki C++ ni tanlasam yoki JavaScript yoki Python, aynan mana shu nuqtada ikkilanib turgan dasturchilar uchun dasturlashni boshlamoqchi bo'lganlar uchun qo'l keladigan kurs deb hisoblasak ham bo'ladi lekin undan tashqari biz ushbu kursimizni modullarga bo'lib chiqqanmiz har bir modulda biz alohida bilimlarga urg'u beramiz masalan birinchi modulimizda paytonning asoslariga urg'u berilsa ikkinchi modulimizda esa veb sahifalar uchun jango frameworki ustida ko'proq ish olib boramiz va undan so'ng algoritmlar ustida ishlaymiz va o'zimiz yaratgan serverlarni internetda onlayn qilish uchun veb serverlarga qanday qilib veb sahifalarni joylashimiz mumkin turli xildagi qo'shimcha instrumentlar yordamidan foydalanamiz va barcha dasturlash tillarini birlashtirib turadigan apilar bilan ishlashni o'rganamiz agarda siz payton dasturlash tilini endigina o'rgangan lekin hech qanday ish amaliyotiga ega bo'lmasangiz va siz o'zingizning veb sahifangizni yaratishni istayotgan bo'lsangiz ushbu kurs aynan siz uchun ham mos keladi va kelingki yana bir sohada ish olib boruvchilar uchun mos keladi veb sahifa yaratishni biladi paytonda ishlashni biladi lekin o'z veb sahifasini qanday qilib serverga joylashni bilmaydiganlar uchun ham ushbu kursimiz to'liq mos keladi hozir right, aytib o'tib ketganimdek har bir ixtisoslashtirilgan modullar kabi bo'lib chiqilgan dasturimiz shu dasturimizda aynan o'zingiz uchun kerakli bo'lgan bilimlarni olasiz ushbu kursda qanday ta'lim olish kerak men o'zimning shaxsiy tajribamdan kelib chiqib maslahat beradigan bo'lsam turli xildagi sohalarda ishlaydigan insonlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa uyda o'tirib faqatgina dasturlashni o'rganishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan insonlar bo'lishi mumkin har kimda protses turlicha kechishi mumkin o'quv protsesi aynan shuning uchun eng kamida haftada ikki yoki uch marta ikki yoki uch soatdan shug'ullanishni maslahat beraman agarda bundan kamayib ketadigan bo'lsa ushbu kurs sizga hech qanday effekt bermasligi mumkin shuning uchun o'rganish davomiyligini bir xil saqlagan holda har birimiz o'zimiz uchun jadval yaratib olishimiz kerak aynan qaysi kunlari dasturlash bilan shug'ullanishimizni siz davlat ishxonasida ishlaysizmi yoki o'zingizning shaxsiy biznesingiz bormi nima bo'lishidan qat'iy nazar agarda dasturlash sohasi siz uchun qiziq bo'ladigan bo'lsa siz bemalol ushbu kursimizni xarid qilgan holatda o'zingizni bilimlaringizni yanada boyitishingiz mumkin ushbu kursimizda siz uchun tushunarsiz bo'lmasligi uchun har bir bilim berib borish protsesi qadamma qadam amalga oshiriladi agarda siz turli xildagi qiyinchiliklarga duch keladigan bo'lsangiz biz albatta sizga yordam beramiz har bir modulimizda sab modullar joylashtirilgan va sab modullar ichida uyga vazifalar mavjud aynan siz ushbu uyga vazifalarni bajarish orqali o'z bilimlaringizni mustahkamlab borasiz agarda qaysidir nuqtada siz uchun tushunmovchiliklar paydo bo'ladigan bo'lsa albatta biz sizga ushbu tushunmovchilikni yo'qotishda qo'ldan kelgancha yordam beramiz sizdan talab etiladigan narsa faqatgina e'tibor va o'qish aynan mana shunday tartibda ta'lim olishna davom etadigan bo'lsangiz ushbu kursimiz besh yetti oy oralig'ida deb hisoblasak bo'ladi aynan besh yetti oy orasida siz Python dasturlash tili undan tashqari appilar bilan ishlash veb sahifalar yaratish va o'zingizning shaxsiy veb sahifangizni serverlarga joylashtirish darajasidagi dasturchiga aylanishingiz mumkin va ushbu kursimizni tugatganingizdan so'ng sizga albatta sertifikat beriladi sertifikatdan tashqari albatta <coughs> siz ushbu olgan bilimlaringiz orqali turli xildagi katta katta kompaniyalarga o'z portfoliongizni va rezumengizni topshirgan holatda ishga kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz va albatta bu tomonida ham biz sizga qo'ldan kelgan yordamimizni beramiz albatta suhbatda beriladigan savollarga sizni tayyorlaymiz ishga joylashib olishingiz uchun yordamlashamiz umuman olganda top skill jamoamiz siz haqingizda qayg'uradi va siz biz uchun kerakli insonsiz shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi ertangi darsimizdan qanday qilib Python dasturlash tilini kompyuterimizga o'rnatishimiz mumkin va o'zimiz uchun shaxsiy virtual muhitimizni qanday yaratishimiz mumkin va qanday qulayliklarga ega bo'ladi shular haqida ketma ket gaplashishni boshlaymiz kursimizga xush kelibsiz keyingi darslarimizda ko'rishguncha